Odamlar hozir yilga 350 million ton go'sht yeyishadi. Chorva mollari iqlim o'zgarishiga ozmuncha sabab bo'lishmaydi. Shunday ekan, go'shtsevarlar buning ta'sirini qanday kamaytirishlari mumkin? Los-Anjelesdagi Beyond Meat shirkati sun'iy go'sht yaratish uchun hozir o'simliklardan foydalanmoqda. So what you're having here is an assembly of sus, aminotezot, yog, minerallar, vitaminlar va suv qorishmasi haqida ketyapti. Chunki haqiqiy go'shtning tarkibi xuddi shunday. Biz shu yo'l bilan o'simliklardan go'sht yaratmoqchimiz. Alif Farms esa o'simliklar qolib laboratoriya sharoitida hayvon hujayralaridan go'sht yaratmoqchi. We use less resources, less input to feed the biz kamroq narsadan foydalanamiz, chunki hujayralarni to'yintirish hayvonlarni oziqlantirishdan ko'ra arzonga tushadi. Bu hayvonlar haqida qayg'urishga ham imkon beradi o'z navbatda. Superbaglarga zamin yaratuvchi antibiotiklardan foydalanishga hojat qoldirmaydi. Kilosi 2000 dollar turuvchi va halchi xavfsizlik tasdig'idan o'tmagan bu go'sht yaqin orada do'konlaringizda paydo bo'lmaydi. Ammo haqiqiy go'shtdan ko'ra buning tagi asosli. With cultured meat you are in many cases sun'iy go'sht vositasida siz havoga chiqarayotgan zaharli gazlar miqdorini oshiruvchi metonni kamaytirishga muvaffaq bo'lasiz. O'ta qayta ishlangan go'shtning sog'ligingiz uchun yaxshi yoki yomon ekanligi borasida bahslar hanuz tinmagan. Ham mazali va ham arzon sun'iy go'sht yaratish uchun hali ancha vaqt kerak. Ammo bu barq urishi mumkin bo'lgan tijorat. Shu bois ham unga tikilayotgan pullar ozmuncha emas.